kim bu dunyoda bir mo'min bandani dunyo tashvishini aritib qo'ysa, dunyo tashvishini ketkizib qo'ysa, men u bandani qiyomatdagi tashvishini ketkizib qo'yaman dedi. Qiyomat tashvishini o'ylab ko'rgansizlar. Estaizu billahi yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Qiyomat bo'lganda hamma bir-biridan qochadi. Hatto bu dunyoda jonim pido bo'lam degan ona ham bolasidan qochar ekan. Ummihi deyapti, onasi deyapti, va abihi otasi, va axihi aka-ukalari, va sohibihi xotin bola chaqalari qochar ekan. Chunki qiyomat dahshatini ko'rganda odamda aqli yo'qolib qolar ekan. Shunaqa dahshat bo'ladiki, qiyomatda go'dak bolani sochi oqarib ketadi. Soch oqarishlik uchun g'am bo'lish kerak, tashvish bo'lish kerak.